Ularni to'lqinlanib, 2001-yili men 6 sinfda o'qirdim. O'sha yili, esinglarda bo'lsa, yangi 3000-yillik, yangi asr, 21 asr qarshi olindi va shu bilan bir qatorda prezidentlik saylovida muhtaram birinchi prezidentimiz judayam ko'plab ovozlar bilan g'olib bo'ldilar va qayta saylandilar prezidentlik lavozimiga. Va undan tashqari o'zlarining 63 yoshlarini, payg'ambar yoshlarini qarshiladilar. Xuddi shu munosabati bilan men bir ularni yurtini bir kichkina farzandi sifatida maktub yozdim ularga. Andijon viloyatida istiqomat qilardik. O'sha paytda ham shu san'atga qiziqishimiz bor edi, sahnalarga chiqib yurardik. Tabriklab, bayramlar bilan, tug'ilgan kunlari bilan, yaxshi kunlar bilan va qayta saylanganlari bilan tabriklab va bir orzuyimni aytgan edim: vaqtiki kelib o'sha maydonlarda, mustaqillik bayramlarida, Navro'z bayramlarida sizni qarshingizda turib qo'shiq kuylash nasib qilsin, o'sha paytda siz bilan yuz ko'rishaylik, deb maktub yozgan edim. Va u maktub yetib boribdi va menga javob xati kelgan. U xat hali hamon ardog'imizda saqlanadi va bu menga bir katta bir o'yinchoq bilan birgalikda mana shu maktubni yuborganlar. Va oradan vaqt o'tib, mustaqillik maydonida biz ular bilan diydorlashdik va meni shu voqea hayratga soldiki, hali hamon o'sha maktub ularning eslarida ekan. Haligi san'atkorlar birgalikda to'planib, ular bilan ko'rishishga ishtiyoqmand bo'lib turgan paytimizda men bilan ko'rishib, bag'rilariga bosib, "Sen zo'rsan, men sen bilanman, shu ijod yo'lidan qaytmagin", deb ketayotgan joylarida orqaga qaytib aytgancha, "Ko'rdingmi, menga xat yozgan eding, o'sha xating mana endi ro'yobga chiqdi. Nimaga endi xat yozmay qo'yding, katta bo'lib qoldingmi?" degan edilar. Bunaqa xotira, bu holatdan keyin, nima deydi, har qanday inson o'zini yo'qotib qo'yishi tabiiy. Millat boshchisi, davlatni rahbari, hech bir so'z deya olmadim o'sha paytda. Lekin ana shu aytmoqchi bo'lgan so'zlarimni, bu inson haqidagi meni xotiralarimni, bu insonga bo'lgan mehru muhabbatimni mazkur yangilaydigan qo'shiq orqali sizlarga havola etmoqchiman.